To'yda yuramiz. To'yda nima bo'ladi? To'yda she'rlar o'qiymiz. Kecha kelgumdir debon, ul sarvigulru kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong, otkincha uyqu kelmadi. Laqsa-laqsa chiqdim-u, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon bo'g'zimga mag'zimga. Og'zimga yo ul shohi batg'u kelmadi. She'rlar o'qiymiz. To'ylarda qiziqarli voqealar bo'ladi. Latifalar aytamiz. Xullas shunaqa qilib yilning xizmatida yuribmiz. Lekin bir to'yda bir qiziq voqea bo'ldi. To'yda bir qiziq voqea, bir diqqat qilinglar-da. To'yda bir qiziq voqea bo'ldi. Bir yigitcha kelib, aka deydi. Ha desam, siz qayerda tug'ilgansiz deydi. Men aytdim, Samarqandda dedim. Bormi Samarqandlilar? Samarqand qayerda tug'ilgansiz dedi. Pazdarg'om tumanida dedim. Pazdarg'omni qayerda tug'ilgansiz dedi. Hosilat qishlog'ida dedim. Aka dedi, sizga bitta savolim bor. Agar siz Jizzaxda tug'ilganingizda nima qilardingiz dedi. Yig'lardim dedi. Ye, agar Vohada, Qashqadaryo, Surxondaryoda tug'ilganingizda nima qilardingiz dedi. Yig'lardim dedim. Vodiyda tug'ilganingizda nima qilardingiz dedi. Yig'lardim dedim. Poytaxtda, Toshkentda tug'ilganingizda nima qilardingiz dedi. Yig'lardim dedim. Ey, shunday yurtlarda tug'ilgan odam ham yig'laydimi deydi? Chaqaloqqa farqi nima? Qayerda tug'ilsa, shu yerda yig'laveradi.